Ha qizim, birovni kutyapsizmi? Assalomu alaykum. Ha, domlani kutib o'tirdim. Savolim bor edi. Domlada savolingiz bormidi? Xo'sh, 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 xo'sh. Ha, menman domla qizim. Ramazon qachon keladi? Ona qizim, ona qizim. Har Ramazon kelganiga 3 kun bo'ldi-yu. Bexabar qoldingizmi? Unda nega haligacha biznikiga hech kim kelmadi? Kim kelishi kerak edi qizim? Oyim aytgandilar, Ramazon kelsa ehson qiluvchilar, saxiy odamlar bizdan xabar olib oziq-ovqatlar, go'shtlar olib kelib beradi. O'shanda maza qilib to'yib ovqatlanamiz degandilar. Lekin haligacha biznikiga hech kim kelmadi. Ha qizim. Ramazonni kelganidan sen emas. Biz bexabar qolamiz. Kambag'al va miskinning haqqidir zakot.